1 990 000 obunachilar, bu narxni eshitib ko'zim chiqib ketin dedi. Ish qatorimizda ko'rib turgan hamma paltonlaringizni endi 1 990 000 so'mga beramiz. Ichida gelinni hamma narsasini qo'shib beramiz. Nishat deysizmi? Videoni oxirigacha kuzating. Kime zo'r bo'ldi? Qaynanajonlarga zo'r bo'ldi. 1 990 000 so'm bilan bozorga kelasiz. Geliningizni qishki, kuzgi, bahorgi hamma narsasini bitirib ketasiz. Shu yerda ko'rib turgan plashlaringiz, obunachilar, har xil modellari bor. Eynime giyib qo'yganim xuddi shu plashlarimizdan originali bu. Hammasi paltonimiz ichida qo'shib beriladi. Ya bo'lmasa ko'rib turganingiz xushro'y modeldagi kostyumlarimiz ichida qo'shib beriladi, obunachilar. Buna modellari dim ko'p, sifatlari original, кожа lari уже tutganingizdan ma'lum bo'ladi. Ichida xohlagan kostyumingiz qo'shib beriladi. Paltonlarimiz ichida albatta jempirlarimiz ham qo'shib beriladi, obunachilar. Xohlasangiz uzunini oling, xohlasangiz kaltasini oling. Yenglari olinib jaket etib kiysangiz ham bo'ladi. Sifatlari dim zo'r. Yana qo'shimcha подарка sini xohlasangiz bunday jaketlarimiz, xohlasangiz boshqacha turdagi jaketlarimizni ham qo'shib beramiz. Tutganingiz размер lari bor, ikki taraflama kiyiladi, bemalol to'g'ri keladi. Manzilimiz Urganch Raycenter bozori asosiy darvozasidan kelaverasizlar. To'g'ri kelishingiz bo'yicha chap tarafda 3-qatorga kirasizlar. Kashmir deb yozilgan 146 magazin bo'ladi. Bu yangilikni, paltolarni arzon скидка yerini kutib o'tirgan yaqinlaringizga yuborib qo'ying. 1 990 000 obunachilar, bu narxni eshitib ko'zim chiqib ketin dedi. Ish qatorimizda ko'rib turgan hamma paltonlaringizni endi 1 990 000 so'mga beramiz. Ichida gelinni hamma narsasini qo'shib beramiz. Nishat deysizmi? Videoni oxirigacha kuzating. Kime zo'r bo'ldi? Qaynanajonlarga zo'r bo'ldi. 1 990 000 so'm bilan bozorga kelasiz. Geliningizni qishki, kuzgi, bahorgi hamma narsasini bitirib ketasiz. Shu yerda ko'rib turgan plashlaringiz, obunachilar, har xil modellari bor. Eynime giyib qo'yganim xuddi shu plashlarimizdan originali bu. Hammasi paltonimiz ichida qo'shib beriladi. Ya bo'lmasa ko'rib turganingiz xushro'y modeldagi kostyumlarimiz ichida qo'shib beriladi, obunachilar. Buna modellari dim ko'p, sifatlari original, кожа lari уже tutganingizdan ma'lum bo'ladi. Ichida xohlagan kostyumingiz qo'shib beriladi. Paltonlarimiz ichida albatta jempirlarimiz ham qo'shib beriladi, obunachilar. Xohlasangiz uzunini oling, xohlasangiz kaltasini oling. Yenglari olinib jaket etib kiysangiz ham bo'ladi. Sifatlari dim zo'r. Yana qo'shimcha подарка sini xohlasangiz bunday jaketlarimiz, xohlasangiz boshqacha turdagi jaketlarimizni ham qo'shib beramiz. Tutganingiz размер lari bor, ikki taraflama kiyiladi, bemalol to'g'ri keladi. Manzilimiz Urganch Raycenter bozori asosiy darvozasidan kelaverasizlar. To'g'ri kelishingiz bo'yicha chap tarafda 3-qatorga kirasizlar. Kashmir deb yozilgan 146 magazin bo'ladi. Bu yangilikni, paltolarni arzon скидка yerini kutib o'tirgan yaqinlaringizga yuborib qo'ying. 1 990 000 obunachilar, bu narxni eshitib ko'zim chiqib ketin dedi. Ish qatorimizda ko'rib turgan hamma paltonlaringizni endi 1 990 000 so'mga beramiz. Ichida gelinni hamma narsasini qo'shib beramiz. Nishat deysizmi? Videoni oxirigacha kuzating. Kime zo'r bo'ldi? Qaynanajonlarga zo'r bo'ldi. 1 990 000 so'm bilan bozorga kelasiz. Geliningizni qishki, kuzgi, bahorgi hamma narsasini bitirib ketasiz. Shu yerda ko'rib turgan plashlaringiz, obunachilar, har xil modellari bor. Eynime giyib qo'yganim xuddi shu plashlarimizdan originali bu. Hammasi paltonimiz ichida qo'shib beriladi. Ya bo'lmasa ko'rib turganingiz xushro'y modeldagi kostyumlarimiz ichida qo'shib beriladi, obunachilar. Buna modellari dim ko'p, sifatlari original, кожа lari уже tutganingizdan ma'lum bo'ladi. Ichida xohlagan kostyumingiz qo'shib beriladi. Paltonlarimiz ichida albatta jempirlarimiz ham qo'shib beriladi, obunachilar. Xohlasangiz uzunini oling, xohlasangiz kaltasini oling. Yenglari olinib jaket etib kiysangiz ham bo'ladi. Sifatlari dim zo'r. Yana qo'shimcha подарка sini xohlasangiz bunday jaketlarimiz, xohlasangiz boshqacha turdagi jaketlarimizni ham qo'shib beramiz. Tutganingiz размер lari bor, ikki taraflama kiyiladi, bemalol to'g'ri keladi. Manzilimiz Urganch Raycenter bozori asosiy darvozasidan kelaverasizlar. To'g'ri kelishingiz bo'yicha chap tarafda 3-qatorga kirasizlar. Kashmir deb yozilgan 146 magazin bo'ladi. Bu yangilikni, paltolarni arzon скидка yerini kutib o'tirgan yaqinlaringizga yuborib qo'ying.